9800 ga pulga mang'an masofasi 79 000 kilometr, 7 kishilik bo'lgan, zavsir bir qo'l shingyan boshina kelar yili birinchi ag'ish bo'lgan mashinadan bir tal elib keldim. Eng talaylik doim finsarimga sotaman degan 9500 ga o'veray, 9500 ga o'veray deb xijil qilmanglar, to'g'ri ko'rsanglar 800 ga paysaga chiqarib qo'ydim. Unda bo'lsa mush mashinani birlikda ko'rib chiqinglar. 7 kishilik mashina oldiganlar, davomli nazaringlar mush filmda bo'lsin. Bir oilaning uddasidan bemalol 1-2 yil xotirjam chiqadi. Mashinamning pulisi 9800 ga bo'lgan bilan har qanday bir to'rdishimga chin yurkimdan bo'shanga beraman mashinani, xotirjam haydaysizlar. Mashina yamaroq yangi, yangiligidan har qanday bir turdoshning ichi ko'ydi. 7 kishilik bo'lgan SUV mashina alsam bo'ldi, Miradiljon deganlar uchur qilinglar. 2015 birinchi oyning mashinasi, Shingyan Boshan kelar yil birinchi og'ish bor. Boshan Shingyanlari Shinjongning har qaysi joylaridan normal o'tadi ojma. Oldi 50 Shanshidagan. Ma mashinaning yangiligiga choqlari qaysangiz bilinishida. Bir qo'l bo'lgan mashina ballah. Bir 800 ga paysa chiqarib qo'ydik, bir 9000 go'liq mashina 9800 ga pulga haydab olsangiz bo'ldi. Paylansa 1.5 L motor chiqadi, T motor emas, may sarfiyatim tuvan. Ma mashinani bultuq bozorida qishincha biz 16 ming ko'y, 15 ming ko'y sotgan. Hozir hamda dehqonda pul bo'lmagan ekan, iqtisod tuvan bo'lgan ekan, a'zo ilyapmiz, a'zoni setyapmiz, turdoshlar. Ko'rsangiz bo'ldi. Ishini ko'rsatay. 7 kishilik, ishchilar nima deydi bu yengilligidan, pokizligidan. O'rindiqlari mana ko'rsangiz bo'ldi. Edem o'ttamagandek mana. Ekran bor mashinada, rulning bir tarafida anjom bor. Mangan musofasi 79 ming kilometr, valla bek pokiz. Mashina asosan zavsir. Mana. Har qanday bir to'rdoshniki hojatidan normal xotirjam chiqadi. Ustisidan kont yo'q, ha. Mashina ortiq danglash behojat, ortiq danglamayman. Orqasini ko'rsatay. Mana. Qir-qiri gul-gul joyida mashina. O'rindiqlari yotidi, qo'pidi. Qanday ishlatsangiz bo'ldi ajma. Bir uch choqlik dempong chaynoq puli. Mush mashinani haydaydigan turdoshlar jiddiy turinglar, shash turinglar. Bir 9800 ko'y. 9,5 ming ko'y beray, 9300 ko'y beray, 9000 ko'y beray demanglar, xijil qilmanglar. Bir mashinani elib 800 ga paysa sotmasak, ma ichkirda jahondoshlik qilgin bo'lmaydi turdoshlar. Foydani mush mashina bahasi qarta olamiz. 2000 ko'y foyda oladigan mashinamiz va 5000 ko'y foyda oladigan mashinamiz va sog'an 10 ming loyiq olamiz foydani. Ma bu bir tijorat. Hem 9000 ko'ylik mashinada bo'ldi 800 ko'y foyda olsak. Davomli yurganlar besib qo'yinglar, qo'llab turinglar, go'nju qilmaganlar go'nju qilib olinglar. O'rnim Sichuan Chengduda, Qashqar Yangshaylik Miradiljon men shu. Davomli mana Shinjongning har qaysi joylariga mashina bosamiz. Cho'ng mashinalar o'zimizdan, To'yinxon o'zimizdan kira 2000 qo'yishma Shinjongning har qaysi joylariga.